Assalomu alaykum, o'z salomatligi va o'zgalar xavfsizligiga bee'tibor bo'lmagan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Doimgidek ko'rsatuvimizning har bir mavzusiga diqqatli bo'lgan ziyrak aziz teletomoshabinlarimiz. Siz nima deysiz? Talk show'si bugun ham xonadoningiz mehmoni va umid qilamizki, bugungi mavzu ham sizni befarq qoldirmaydi. Azizlar, bugungi mavzuyimiz muammolarni hal etishning yangi tizimi deb nomlanadi va unda ijtimoiy muammolarni hal etishning yangi tizimi va ijtimoiy davlat maqomi mas'uliyati, nogironligi bor shaxslarning huquq va manfaatlari haqida so'z boradi. Mana shu mavzu yuzasidan haqqoniy fikrlarni tinglash va atroflicha mulohaza qilish maqsadida studiyamizga soha vakillarini va aynan ushbu mavzuga aloqador bo'lgan shaxslarni taklif etganmiz. Xuddi shunday. Sir emaski, mamlakatimizda inson qadri eng oliy o'rinda turadi va yurtimizda ijtimoiy muammolarni hal etishning ham mutlaqo yangi va o'ziga xos tizimi yaratildi. Yangi O'zbekiston ijtimoiy davlat tamoyilining yangi tahrirdagi konstitutsiyamizda asosiy norma sifatida mustahkamlanishi, inson qadrini yanada ulug'lash, hozirgi va kelgusi avlodlarning farovon turmushini ta'minlashga qaratilgani fuqarolarimizni shod etmoqda. Ijtimoiy davlatda barqaror rivojlanishning muhim maqsadi ijtimoiy himoyaga muhtoj aholini qo'llab-quvvatlash, kambag'allik va ishsizlikni qisqartirish, yoshlar va ayollar tadbirkorligiga ko'maklashish, ta'lim, sog'liqni saqlash va ma'naviy madaniy sohalarning muntazam taraqqiy etishini ta'minlash, samarali ijtimoiy sug'urta ta'minotini yo'lga qo'yish, jamiyatda keskin ijtimoiy farqlanish va ijtimoiy tengsizlikka yo'l qo'ymaslik, aholiga munosib turmush sharoitlarini yaratish kabi vazifalardir. Ayni lahzalarda studiyamizga yig'ilgan barcha qadrli mehmonlarimizga assalomu alaykum deymiz va birinchi bo'lib so'z navbatini Ibrohim aka marhamat sizdan boshlaymiz. Aynan bugungi mavzu borasida fikrlaringiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, aziz ustozlar. Mana inson xizmatlari milliy agentliklari joylarda muhtaram prezidentimizning shu ijtimoiy xizmatlar milliy agentliklari tashkil etildi. Tumanlarda inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tashkil etilgan. Bu borada O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi o'sha fuqaroligi bo'lgan shaxslar bilan ishlashdi. Davlat ro'yxatidan o'tgan 60 dan ziyod Toshkent viloyatini birgina o'zida hamkorlikda ijtimoiy sheriklikni to'g'ri yo'lga qo'ygan holda ish olib borilmoqda. Inson ijtimoiy xizmatlar markazini hozir yangi tizimi tashkil etilgan. Bu albatta o'sha O'zbekiston 2030 strategiyasida birinchi yo'nalishda belgilab qo'yilgan nogironligi bo'lgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlashda yangi tizim bilan tashkil etish masalasida barcha o'sha mahalla 7 taligida ham ijtimoiy xodimlar ham bular bilan hamkorlikda va qoshida aholi reproduktiv salomatlik markazlari qolaversa bularni har bitta baza qilingan nogironligi bo'lgan shaxslarda hozirgi kunda bu bazamizni to'laqonlik shakllanish jarayonida men o'ylaymanki u bu bazada yangi tizimda jamiyatlar nogironligi bo'lgan shaxslar bilan ishlaydigan assotsiatsiyalar va nodavlat notijorat tashkilotlar hamkorlikda bu bazadan foydalansa bo'ladi. Mana hozir bu yerda studiyada ham o'tirishibdi inson markazlari rahbarlari. Men o'ylaymanki, bugungi davra suhbatimizda ham bu masalaga oydinlik kiritamiz. Albatta, ularga ham so'z navbatini taqdim etamiz. Oybek aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat, mikrofonni olasiz. O'zbekiston nogironlar assotsiatsiyasi tomonidan ham bu kabi ishlar doimiy ravishda amalga oshirilib kelinyapti, to'g'rimi? To'g'ri. Mana o'tgan yili biz konstitutsiyani qabul qildik yangi tahririda. Ushbu konstitutsiyada O'zbekiston ijtimoiy davlat degan ibora kiritildi. Va endi savol tug'iladi, ijtimoiy davlat nima o'zi? Ijtimoiy davlatning funksiyasi nima? Ijtimoiy davlatning asosiy tamoyillari nima degan narsalar paydo bo'ladi. Va bu masalada biz ish olib boryapmiz, seminarlar, konferensiyalar o'tkazyapmiz. Bu tushunchani biz keng yoritishga harakat qilyapmiz. Endi mana 20-fevralda prezidentimiz tomonidan ijtimoiy masalalar bo'yicha video selektor o'tkazildi. O'sha video selektorda vazifa qo'yildiki, endi ijtimoiy
sohani yangi usulda olib borishini. Yangi tizim, yangi usul deganda nimani tushunish mumkin? Bu albatta nogironligi bo'lgan shaxslar to'g'risidagi konvensiya. Bu konvensiya bu xalqaro me'yorlardan kelib chiqqan hujjat. O'zbekiston o'sha nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyani ratifikatsiya qilgan. Endi bizani oldimizda vazifa turibdiki, o'sha konvensiyani qonunchilikka va amaliyotga implementatsiya tatbiq etish. Shu borada ham nogironlar assotsiatsiyasi faol qatnashyapti. Qonun loyihalarida muhokamalarda ishtirok etyapmiz, o'zimizni takliflarimizni beryapmiz. Eng katta yutuq bizani eshitishi boshladi davlat tashkilotlari, davlat xizmatchilari hammasi bizani eshitishi boshladi. Oldin unaqa yo'q edi. Oldin davlat tashkilotlari qanaqadir nogironlarga tegishli qarorlarni qabul qilayotganda nogironlar tashkilotlari bilan maslahat qilmas edi. Hozir endi maslahatlashuvlar qilishyapti, bizani fikrlarimizni so'rashyapti va hokazo. Rahmat fikrlar uchun. Bugun O'zbekistonda kambag'allik muammosini hal etish ijtimoiy siyosatda alohida o'rin egallaydi. Unga qarshi faol kurash 2020-yilda ushbu holatning birinchi marta rasman tan olingan paytida boshlangandi. Aholining ehtiyojmand qatlamini manzilli qo'llab-quvvatlash maqsadida ma'lumotlar bazalari shakllantirildi. Bugun tan olish kerakki, bu borada anchagina ko'zga ko'rinarli ishlar qilinmoqda. Sirojiddin aka, marhamat, so'z navbatini sizga beramiz. Siz Mirzo Ulug'bek tumanida bu borada amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Hozir yuqorida aytib o'tildi, qadrim prezidentimizni 2023 yil 1 iyundagi 82 sonli farmonlari bilan shu 16 ta vazirlik idoralarida tarqoq holda bo'lgan ijtimoiy yo'nalishlar hammasi birlashtirilib, o'sha ijtimoiy himoya milliy agentligi prezident huzurida tashkil etildi. O'sha yerda birlashtirilib, yagona ijtimoiy siyosatni yagona alohida olib boriladigan bo'ldi. Ana yuqorida aytib o'tilgandek, o'sha fevralda bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishlaridan keyin o'sha ijtimoiy sohada alohida e'tibor berish, o'sha ijtimoiy ehtiyojmand aholi qatlamlariga alohida e'tibor berish yoki nogironlik bo'lgan shaxslarning bandligini ta'minlash, ularni ish bilan ta'minlashlari uchun alohida topshiriqlar berildi. Tumanlarda inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tashkil etildi. Bu markazlarda o'sha nogironlik bo'lgan shaxslarni yoki ijtimoiy ehtiyojmand bo'lgan qatlamlarni ularni bandligini ta'minlash, ularni o'sha ma'lum bir ishlarga o'rgatish yoki nima qilish bo'yicha shu mahallalarda ijtimoiy xodimlarimiz bor. Ijtimoiy xodimlar orqali ularni qaysidir kasbga, hunarga yo'naltirish yoki kambag'allik qisqartirish bandlik vazirlik huzuridagi monomarkazlarda ularni o'qitishlarini tashkil qilish, ularni qaysidir sohalarga yo'naltirish bo'yicha tizimli ishlar olib borilmoqda. Rahmat aytamiz. Ma'lumot o'rinda aytib o'tishimiz mumkinki, 2021 yildan boshlab kam ta'minlanganlarni ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimiga kiritish orqali hisobga olish mexanizmi joriy etilgan. 2022 yilda 9,5 mingta mahallada hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari va xotin-qizlar faollari ish boshladi. Hokim yordamchilari tomonidan 100 minglab insonlar bandligi ta'minlandi. 2017 yilda 500 ming nafar kam ta'minlangan oilaga ijtimoiy yordam ko'rsatildi. Zamir opa, siz ham mahalla bilan yelkama-yelka ishlaysiz. Bu haqda nima deya olasiz? Haqiqatan ham shunday ishlardan ijtimoiy himoyaga mansub kishilar foydalana olishayaptimi? Avvalambor assalomu alaykum. Oldin bu tizim ishlagan, lekin haligi nima deydi? Bo'layotganlarga hali uncha e'tibor berilmagan-da. Mana hozir davlatimiz tomonidan qaror asosida ijtimoiy xodim belgilandi. Endi bu ijtimoiy xodim o'sha har bitta mahalladagi ijtimoiy himoyaga muhtoj odamlar bilan bemalol ishlay oladi. Undan keyin o'sha bizani ishlagan paytimizda biz telefon orqali bog'lanardik hamkor tashkilotlar bilan. Mana hozir eng qulayli tomoni bular o'sha nimaga kirgizishgan har bir odammidi, ular bemalol o'zini telefoni bilan murojaat qilsa, arizasiga haligi ma'lumotnoma kelib tushadi. Bu eng qulay tomoni deb o'ylayman. Albatta, bu juda ham qulaylik tomonlari ko'p. Bundan odamlarimiz xursand. Albatta, buni yana ham haligi hamkor tashkilotlarni kengaytirish kerak edi. Albatta, bularga juda ham e'tibor berish kerak edi deb o'ylayman. Adiba opa, qo'shimcha qilsam, albatta, marhamat. Yaxshi gaplar
Oybekim gapirdilar, bular ham gapirdilar. Shaxsan o'zingiz qanchalik ushbu yangi tizimdan foydalana olayapsiz? Men o'zim nogironlar assotsiatsiyasi vakiliman. Nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlarini himoya qilamiz. Ustozim bilan birgalikda. Prezidentimiz o'sha 20 fevralda bitta narsani qaytarib o'tdiradi. Qaysi davlat strukturasi nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga olgan degan savol bo'lganda yetti jimjitlik bo'ldi-da. Mana hozir shu kungacha nogironligi bo'lgan shaxslarni davlat tashkilotlariga xudo xolasa sekin-sekin ishga olinyapti. Nogironligi bo'lgan shaxslarni konvensiya aytayapti-da. Nogironligi bo'lgan shaxslar jamoatchilikda, siyosatda faolligini ta'minlash. Ya'ni nogironlarimizni ham liderlik darajasiga olib chiqishimizni konvensiya ta'kidlayapti. Deputatlikka, senatorlikka xudo xolasa prezidentimiz bu narsani qo'llab-quvvatlayapti. Ana endi bu yerda biz nogironligi bo'lgan shaxslarga bir ikki narsalarni tushuntirib aytishimiz kerak-da. Ilgarilar bu sharoitlar yo'q edi, to'g'risi. Hozir sharoitlar bor. Men nogironligi bo'lgan shaxslarga va nogironligi bo'lgan shaxslarning ota-onalariga qarata aytardim-da. Bu sharoitlar sizlar uchun, biz uchun, siz uchun-da. Nima uchun? Jamiyatimizdan hamohangda, ya'ni bir jipslashib, yashash uchun. Asosiy maqsad shu. Men ularga qarata aytardimki, ko'chaga chiqing endi, bo'ldi. Sizlarga sharoitlar yaratilyapti. Sizlarga imkoniyatlar berilyapti. Uyalsangiz, uyalib o'tiraverasiz-da. Bu sharoitlardan foydalanmasangiz, bu sharoitlar ertaga zahlab yotaveradi. O'shaning uchun men istardimki, nogironligi bo'lgan shaxslarga iltimos jamiyatga aralashing. Endi men ularni ota-onalariga qarata aytmoqchiman-da. Farzandingizga Alloh sinov berganda, nogironlik emas, sinov bergan. Ana o'sha sinovni bular mas'uliyat bilan o'tayapti-da. Mana shu mas'uliyat bilan o'tish jarayonida siz farzandingizga ko'makchi bo'ling. Farzandingizni ko'chaga olib chiqing, farzandingizni to'y tomoshaga olib boring, farzandingizni kinolarga olib boring. Farzandingizni xohishiga, istagiga ozgina quloq soling. Chunki uyalmang, uyalmang. U sizni farzandingiz. Nogironligi bo'lgan shaxslardan ichki ishlar xodimlari chiqqan Yevropada. Nogironligi bo'lgan shaxslardan samolyotlarni qo'ndirishgan. Nogironligi bo'lgan shaxslardan qanchadan qancha san'at arboblari, qanchadan qancha olimlarimiz bor. Abdulla akam borlar misol uchun, dotsent Milliy universitetda dotsenti. Ko'zlari ojiz. Orol Mirzo Safarovni bilasiz, ko'pchiligiz. Mana shu mana Oybek akamlar, Soqib, nogironlar assotsiatsiyasining raisi. Sizlar nogiron emassizlar. Sizni farzandingiz nogiron emas. Men qaytarib aytaman. Sizlarga sinov berilgan, ana shu sinovni mas'uliyat bilan o'tayapsizlar. Ko'chaga chiqish payti keldi. Rahmat fikrlari uchun Madinaxon, sizga yuzlanamiz. Marhamat, mikrofonni berib yuborsangiz, Boburxo'ja. Faoliyatingiz haqida gapirib bersangiz va yangi tizim qanchalik sizga yordam beryapti? Avvalambor assalomu alaykum. Hozirgi kunda Toshkent shahar sharoit plus nogironlar jamoat birlashmasini ish plus loyihasida faoliyat olib boryapman. Aynan mana bu ish plus loyihasi O'zbekistonda yagona bo'lgan recruiting veb portal, ya'ni bu ijtimoiy O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi ijtimoiy himoya milliy agentligini ijtimoiy buyurtmasi asosida birgalikda hamkorlikda faoliyat olib boryapmiz va mana bunda nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga joylashtirish masalalari, ya'ni nogironlikni mehnat muhofazasiga chuqur urg'u berilgan. Ya'ni bunda biz o'ylab qolamiz doim, nogironligi bo'lgan shaxslarga nega ish berilmaydi, nega ish berilmaydi, nega ish berishni xohlashmaydi? Albatta qarz ikki qo'ldan chiqadi. Albatta nogironligi bo'lgan shaxslar o'zlarining talablarini qo'ymasdan, balki davlat talabini ham eshitish kerakdir balki. Va o'zimiz shaxsan tadbirkorlarga va davlat tashkilotlariga murojaat qilganimizda nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga joylashtirish masalalarini ularga hamkorlik sifatida taklif qilganimizda ko'pchilik tadbirkorlar aytishadi, yo'q, nogiron bo'lsa ishga ola olmayman. Muomala madaniyati, muomala layoqati bo'lish kerak birinchi o'rinda va biz ularga konsultatsiya beramiz.
نگران دیگه فقط عقلی یا روحی نگرانلیگ ماست بلکه اوش کورش بویچه بلکه ایچ بویچه بلکه جسمانی نگرانلیگ بلکه اوش و اولار کیگن اویلانب قلشده که بزا یعنی ده چقراخ کرشست که حرکت قلمزه کورش بویچه نگرانلیگ منچه فایزگی کورمست لگی ممکن لیکن منه بو ایشلار نقل آلده جسمانی نگرانلیگ عربده یا که قلتق دیگه دخسته دیورش ممکن لیکن او منه بو ایشلار نقل آلده دب بزا اولارگی کنسلتات سبیرشمز ممکن بگونگی کنده اوش پریزیدنتمز tashabbuslari bilan ya'ni 2% kvota ham joriy etilganligini hammamiz bilamiz. Aynan mana shu 2% kvota asosida o'zim universitetga o'qiyman hozir ham. Mana bu biz uchun juda ham katta imkoniyat va hozirgi kunda ijtimoiy xodimlarni bitta katta o'zining shiori bor, ya'ni baliq berma, qarmoq ber. Ya'ni o'sha qarmoqdagi baliqlarni o'zi tutib yetsin. Ya'ni bizga qanaqadir nogironlik deganda ko'pchilik o'ylaydi, xayriya modeli, ya'ni xayriya qilish kerakdir, nimadir ihson qilish kerakdir. Yo'q, ularga shunchaki davlat tarafdan imkoniyat o'qish va ish berilsa, ular barcha narsani uddasidan chiqa olishadi. Rahmat aytamiz. Aziz yurtdoshlar, Madinaxon bir vaqtlar o'zlari ko'makka muhtoj bo'lganlar, hozirda esa nogironligi bo'lgan shaxslarni himoya qilishga bel bog'lagan juda ham shijoatli zamondoshlarimizdan birlari. Sizni faoliyatingizda faqatgina yuksalishlar hamisha hamrohlik qilishiga tilakdoshmiz. Marhamat, sizning ham fikringiz biz uchun muhim. Avvalambor assalomu alaykum. Men bu ko'rsatuvga o'zi ish masalasi bo'yicha kelganman, ya'ni qo'limda hunari bor, kompyuter tuzatishlarini bilaman, hamma ishlar bo'yicha. Men shu paytgacha hech tayinli bitta joyda ishlolmayapman, sababi joy muammo bo'lyapti. Joy qidirib borsam, arendasi qimmat bo'lyapti, yoki davlat tashkilotlariga yozsam, o'tdan auksion orqali sotib ol deyishyapti. Lekin auksiondan sotib olishga mana unaqa mablag'im mavjud emas. Shu masalada men bir tavsiyam bor edi. Shunaqa imkoniyati cheklangan insonlar, mana shunaqa davlat korxonalaridan yoki tashkilotlardan o'zi ishlab, o'zini qanaqadir hunarini yo'lga qo'yish uchun juda ham kattaroq bir imtiyozli joylar berilsa, juda ham yaxshi bo'lgan bo'lardi. Rahmat aytamiz. Demak, Tursun Murodning muammolariga yechim haqida ekspertlarimiz o'zlarining fikrlarini aytib o'tishsa, marhamat. Sirojiddin aka. Hozir o'sha aytgan nimalari bo'yicha mana shu yuqorida aytib o'tilgandek o'sha vakansiya Argos o'z saytisiz hozir o'zingiz xususiy nima ochmoqchi shekillida, to'g'rimi? Yoki davlat tashkilotlarida ishlasangiz ham bo'ladimi? Xususiy ochmoqchi bo'lsangiz, uni ham yordamini qilsak bo'ladi, maslahatlashamiz, siz bilan ko'rsatuvdan keyin yana gaplashib olamiz. Lekin mana vakansiya Argos o'z platformasi orqali o'sha davlat xizmatlari markazini ish bo'sh vakant lavozimlarga e'lonlar berib borilyapti. Hozir 7000dan ortiq e'lonlar berildi shu vaqtgacha o'sha prezidentimiz selektorlaridan keyin. Hozir ham jarayon ketyapti. O'sha siz har bitta yo'nalish bo'yicha, har bitta kasb bo'yicha e'lonlar bor. Ular bilan ham tanishtirib chiqamiz agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa. Yana shuni qo'shimcha aytmoqchimanki, mana bu nogironlik bo'lgan shaxslarga qulay muhit yaratish bo'yicha alohida topshiriqlar berilgandi. O'sha topshiriqlardan kelib chiqib o'sha masalan transportda yurishlari, avtobusda yurishlari yoki nogironligi bo'lgan shaxslarni binolarda harakatlanishlari bo'yicha alohida topshiriqlar berildi. O'sha ular panduslar bo'lishi, ularni qulay yurishlari yoki qanaqadir perilalar bo'lishi, ularni metrolarda yoki avtobusga chiqishda panduslari bo'lishi bo'yicha alohida topshiriqlar berib borilib, bu ishlar ham amalga oshirilmoqda bugungi kunda. Bular boshqa savol berdi, boshqa muammoga yetdi. Bular men hozir shunga qo'shimcha qilmoqchiman. Bular boshqacha aytyaptilar. Albatta, endi boshlandi. Fikrlarni eshitamiz. Marhamat, Doniyor aka. Assalomu alaykum. Bu ukamizni to'g'ri tushundim men. O'zlari shaxsiy bir o'zlari xizmat ko'rsatish ishlarini ochmoqchi ekanlar. Mana shu 2 yil atrofida agar bo'lsa, Toshkent shahrida ko'proq bu narsaga e'tibor qaratildi. Yoshlarga bir ishni boshini tutishi, bekor yurmasligi uchun qo'lda hunari bo'ladigan bo'lsa, o'zini kichik bir xizmat ko'rsatishmi, kichik biznesini yo'lga qo'yish maqsadida ko'p qavatli uylarni yerto'lalarida moslashtirilib, ularga xizmat ko'rsatgan kichkinagina ustaxonalar ko'proqda so'raldi. Yoshlar masalan, kimdir etik to'zdek qiladi, kimdir radio televideniyani tuzatib beradi, kimdir boshqa bir elektr texnikalarni tuzatish ustaxonalari
kerak kichkinagina bo'lsa ham o'zimizni biznes qilgan joyimiz bo'lsin degan maqsadda shu masala ko'p ko'tarilganda Toshkent shahar hokimligida ko'p tumanlarning rahbarlariga shunaqa topshiriqlar berilgandiki, ko'p qavatli uylarni podvollar deymiz mana biz yerto'lalarda haqiqatan moslashtirilib, ta'mirlab, shularga beringlar yoki arzon narxda yoki bo'lmasa o'zi oyoqqa turgunicha qaysidir endi hamma hokim har xil o'zi ishni tashkil qilib kimdir beg'araz berib turgan oyoqqa turib olgunicha kimdir balki ijarasini arzonroq bergandirku bu narsani o'sha yashayotgan joyingizdek hokim yordamchisi orqali ham masalani o'rtaga qo'yib yordam so'rasangiz hozir ko'p bir masalaga yechim topilyaptida mikrofonni olasiz Boshqa narsadan muammo oldi. Mahallangiz raisi. Hokimiyatlarda vakolat bor edi-da. Mana shunaqa nogironligi bor shaxslarga tadbirkorlik bilan shug'ullansa, hokimiyat o'zini binolarini arendani tekin qilib ularga berardi. Keyin bu vakolatlar olib tashlandi. Umuman hokimiyatlardan vakolat olib tashlandi, binolarni berish, yerlarni berish hammasi auksion bo'lib ketdi. Lekin mana shu ijtimoiy biznes deymiz, ijtimoiy sohada ishlayotgan tashkilotlarga o'sha vakolatni qoldirish qolib ketdi-da, qonunda bo'shliq qolib ketdi. Shuning uchun hokimiyat bularga aytayaptiki, bu birinchi marta emas, bizga ham juda ko'p murojaat bo'lyapti tadbirkor nogironlardan. Ular tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi, lekin joy masalasi. Auksionda ular sotib olishga puli yo'q. Oybek aka, bu bo'sh turgan binolar haqida-da. Aynan ko'p qavatli uylarniki. Masalan, men ham o'zim hududimda ko'p qavatli uylarimiz bor-da, 1-2 tasida yerto'lalar bor. Men ko'p marta aytganman, masalan, boshqalar servis kompaniya, oldin JEK deylardi, shirkatlar deylardi. Shularga men ko'p murojaat qildim-da. Bekorga ham kimdir kladovka deymiz, shunaqa qilib qo'ygan-da, o'zini ortiqcha buyumlarni olib chiqib, podvolni egallab, uni quflab qo'yadi-da, hech kimga yaqinlashtirmaydi. Men necha marta shu boshqaruv servis kompaniyasi rahbariga ham aytdim. Biror bir ko'p qavatli uyni misol tariqasida olib, hech kim xo'jayin emas yerto'laga dedim. U o'zini yashayotgan kvartirasiga, o'zini podyezdiga xo'jayinchilik qilishi mumkin, juda nari borganda. Yoki tashqarida turgan obodonlashtirib qo'ygan tomorqaga o'xshatib qo'ygan agaroti deymiz, shunga xo'jayinchilik qilishi mumkin. Podvolga hech kim xo'jayin emas. Qo'lingizdan kelsa bir ikki mablag'ingizni ayamasangiz, shuni ta'mirlab, kichkina bir xona ma'nosida qilib qo'ysangiz, kimgadir ijaraga bersangiz ham arzon narxda-da, mayli endi katta narx emas. Haligi alohida bo'sh turgan binolar, do'konlarni, yo qanaqadir bir xizmat ko'rsatadigan joylarni uni kvadrat metriga qarab ham ijara narxi katta bo'lib ketishi mumkin. Bu ko'proq ko'p qavatli uylarni yerto'la, podvollarda bu narsani yo'lga qo'ysa ancha arzon tushadi. Masalan, men ko'p joylarda ko'rganman-da, eskidan bir 20-25 yil oldin ham yerto'lalarni televizor tutadigan ustaxonalar, mazza televizorlarimiz olib borganmiz o'sha paytda ustaxonalarga. O'shinda amaliyot bor edi. Shu narsani ko'rib, yaxshi samara beradi deb bu narsa ko'pchilik e'tibor bermay qo'ydi mana bilasizmi oxirgi yillarda. Boshida ura-ura qilib qilishdi-da, keyin hech kim bu narsaga e'tibor qilmadi. Biror bir o'sha yerto'la endi shu lekin hozir siz aytayotgan bo'yicha qaraydi. Siz hozir mana shunaqa joylarni bir ko'pini ko'rsangiz, ko'p joylarni kiradigan joy kichkina. Masalan, kalaskada hech kim o'tga tusha olmaydi. Endi moslashtirib olish mumkin edi, aynan siz uchun kalaskali bo'lgan joylarga. Endi hamma ham kalaskali odamlar so'ramagandi. Katta qo'shimchada, mana podvollar deyapsiz-da. Aka, podvollarga jitirlarni ruxsatsiz podvolga hech kim tusha olmaydi. Aka, qonunan shunaqa. Bu birinchisi. Ikkinchisi, mana bu yerda qaraylarda, bu yerda xo'p, bu podvoldagi yerni joyini oldi deyilgan kladovkadagi. Bu ham yetti sen taqillatib ish qila olmaysan yetti. Chunki yo kelmasligidan ham qo'shnilar birinchidan shikoyat qilsa, sizni yetdan chiqarib yuboradi, ukajonim, bu birinchisi. Ikkinchisi, siz yetda pishiriq bilan shug'ullana olmaysiz. Chunki yetda nima? Sanitariya, gigiyena, pojarniy sistema degan narsalar bor. O'shanga moslabsa, podvol deganda shaxsan podvolga o'xshatib qilmaydi. Masalan, bu yigit kompyuter tusataman deyapti. U yerda kompyuteri men bilishimcha unaqa taraq-turuq qilib tusatadigan narsa emas-da. Hamma narsaga mos emas podvolda ishlashadi. Lekin ayrim kasblar uchun deyapman, xizmat ko'rsatish. Aka, mana bitta narsada bizga mana menga o'zimga shaxsan murojaat kelganda, menga o'zimga murojaat kelganda, ilgarigi shahar hokimi podvolni bergan bo'lganlar, keyin u bo'ldi, bu bo'ldi, yangi hokim keldi, nogiron ko'chada qoldi. Nogironlar assotsiatsiyasi yana aralashdi. Uni keyin boshqa uyga ko'chirishga, boshqa ish qilishiga qarang, siz hozir yashashiga qo'ymayapti. Kasb, biron nima o'rgatishiga qo'ymayapti-da, buni hozir muntazam u podvolda
ish qila olmaydi. Chunki aka qonunda haqiqatda qonunda hamma narsa bor. Mana bir narsani aytaman. Chunki men shunaqa g'alvalarning ichida yuradigan odamman-da. Podvolga xo'jayinchilik qiladingiz. To'g'ri, podvolga xo'jayimizni quplab qo'yishadi, lekin podvoldagi turbasi yorilib ketsa, boshqa qilsa, baribir chekka chiqadi, qilib bergin deydi. Lekin o'sha podvol meniki, men quplab oldim deb hech kim qilmaydi. Endi ana Золотая серединка topish kerak-da. Doniyor aka, kompaniyalar hal qilish kerak. Keling, biroz tanaffus qilib olamiz. Hozir ayni daqiqalarda bizlar reklama, undan so'ng davom etamiz azizlar. Marhamat. Aziz yurtdoshlar, siz nima deysiz? Talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi. Bugungi mavzuimiz muammolarni hal etishning yagona tizimi deya nomlanadi. Ibrohim aka, marhamat, fikrlaringizni davom ettirishingiz mumkin. Rahmat. Mana hozir Tursun Murod akaning savollariga, albatta bu inson ijtimoiy xizmatlar markazi joylarda o'sha xodimlar bilan birga mana shu masalalarda ish olib boryapti. Bu borada mana Toshkent viloyatida ham birgina o'sha nogironligi bo'lgan shaxslar bilan ishlaydigan jamiyatlarimizga Angren misolini keltiradigan bo'lsa, Angrenda ham o'sha bozorlarda alohida butkalar qilib berilgan, o'zini mahsulotlarini ishlab chiqarilgan mahsulotlarini, tikuv qo'l yasalgan mahsulotlarini o'sha yerda sotish uchun bu borada mana Toshkent shahrida turadigan bo'lsangiz, Toshkent shahrida turadigan bo'lsangiz, inson markazlari ham o'sha xodimlar bor, xodimlarda platformasida o'sha arizalarni qabul qiladi. Bu jarayonda bo'shab qolgan bo'sh turgan obyektlar bor. Obyektlarga agar bular tavsiya beradigan bo'lsa, ijtimoiy xodimlar joylarda, mahallada o'sha beg'araz, o'sha kommunal to'lovsiz joylarni ta'minlab bersa bo'ladi. Chunki sizning sohangiz juda kerakli soha ekan. O'sha kompyuter texnikalarini jihozlashtirish va usta shogird degan an'ana ham bor. Hunarmandchilik uyushmalari, nodavlat notijorat tashkilotlari ham tashkil etilgan va ularga a'zo bo'lish orqali ham imtiyozlar bor. Bu borada bu yo'nalishda ham yechimda hal qilsa bo'ladi. Lekin mana ustozimiz aytdilar, Isakov Oybek aka, haqiqatdan qonunlar chiqqan. Qonunlar, bir xil qonunlar ostida bir tuzatishlar yoki takliflar kiritib borishga to'g'ri keladi. Lekin hozir vakolatlar olib qo'yilgan, hammasi aksion orqali bo'ladi joylar. Lekin yechimlari bor. Mana muhtaram prezidentimizni yaqinda 12 yanvarda O'zbekiston Respublikasida to'siqsiz turizm infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha PQ 20 sonli qarorlar qabul qilingan. Hozirgi kunda barcha tashkilotlar, o'sha savdo do'konlari bo'ladimi, ko'p qavatli uylar bo'ladimi, bevosita o'sha fuqaro nogironligi bo'lgan fuqarolarni bevosita pandos masalalariga katta e'tibor qaratish. Boy aytdingiz, ana podbollarida 1 metrga ham yetmaydi, arava kirmaydi. Hozir hamma obyektlarni o'sha maxsus aravalar kiradigan jihozlar bilan ta'minlagandagina nogironlar assotsiatsiyasi yoki nogironlar jamiyatlari imzo qo'yib o'sha binoni topshirish vakolati berilgan. Bu borada ishlar ketyapti. Rahmat fikrlar uchun. Suziyamizni o'zining imkoniyati cheklangan bo'lishiga qaramasdan 5 ta odamni ish bilan ta'minlagan haqiqiy matonatli inson, qalbida doim ezgulik bo'lgan Ubaydulla aka ishtirok etmoqdalar. Xush kelibsiz. Bugungi imkoniyatlar qay darajada, qaysi huquqlaringizdan foydalanyapsiz? Shular haqida aytib bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mikrofonni almashtirib olasiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Avvalan bu yerga imkoniyat, jismoniy imkoniyat cheklangan shaxslar nomidan birinchi o'z minnatdorchiligim bildirib qolmoqchiman hurmatli yurtboshimizga, rahbariyat xodimlariga, barchasiga. Chunki bunaqa yaratib berayotgan imkoniyatlarga o'z minnatdorligimni bildirib qolaman. Demak, imkoniyat cheklangan shaxslar, bilingki, barcha siz uchun bo'lyaptimi, harakat qiling. Bu hayotda nimagadir erishib olishga qanaqadir jihatdan siz qaysi soha vakili bo'lishdan qat'i nazar erishing. Sizdan faxrlansin qarindosh urug'ingiz va avlodlaringiz. Demak, sizni qo'lingizdan keladi. Faqat siz kimgadir, kimdandir yordam berib olish emas, yordam berishga ham harakat qiling. Mana singlimiz aytgan, Madina singlimiz aytgandek, hozirgi kunda qanchadan qancha imkoniyati cheklangan shaxslarga yordam beryapti ekan. Siz ham shunaqa imkoniyat bor demoqchiman. Demak, men hozirgi kunda haqiqatdan 5 nafar imkoniyati cheklangan shaxsni ish bilan ta'minlaganman. Mashaqqatli matonat masalasi cheklangan jamiyat ta'sischiman. Imkoniyatlardan imkon darajasi foydalanib boraman, lekin bir narsa aytmoqchimanki, o'ziga yarasha tizimlarda barcha kamchiliklar ham bor. Imkoniyati cheklanganlarda o'tgan yili mahalla onlayn platformasida bir jihatga ko'zim tushdi.
o'sha yerda kirganda subsidiya olish masalasida. Aynan o'z respublikamizda ko'p joylar qishloq joylarda bo'ladi-ku endi. Ularda imkoniyat darajasidan kelib chiqib, nogironlarda masalan issiqxonalar tashkil etish masalasida. Shu yerda oxirgi bandida turar joyi ega bo'lsagina subsidiya berar ekan. Agar turar joyi deya bo'ladigan bo'lsa, unga subsidiya kerak emas demoqchiman. Harakat qiling, agar imkoni bo'lsa, agar nogironligi bo'lgan shaxslarda agar mana shunaqa issiqxonalar imkoniyat darajasidan kelib issiqxonalarga subsidiya bersa yoki imtiyozli kreditlar bersa, aynan nogironlik bor shaxslarga imtiyozli kreditlar bersa, nur ustiga alo nur bo'lardi. Rahmat fikrlar uchun. Marhamat. Haqiqatan mana bugungi suhbat yaxshi bir mavzuga qaratilgan. Men bu gapim sal boshlatmoqchi edim. Bu kamizni mavzusiga o'tib ketdik muammosiga. Oybek aka, agar eslasangiz, harbiyatda qilayotgan ishi bir yillar o'zini ta'sirini ko'rsatadi. 5-6 yil ortga nazar solsak, men o'zim jurnalistman, yaxshi bilasiz-da. Oybek aka sizdan ko'p intervyu olardim-da. Asosan qaysi paytda esanardi? Shu dekabr oyidagi nogironlarni himoya qilish kuni bo'ladigan bo'lsa yoki qaysi bitta yiliga 1-2 marotaba haqiqatan eski tushib qoldi emas, aynan bularni kuni borligi uchun borib biz intervyu olardik. Shunda Oybek aka ko'p aytardingiz, qancha qonunlarimiz bor, bizga e'tibor yo'q, ishlamayapti deb. Bu ko'p uzoq ta'rif emas, bir 4-5-6 yil nari borsa-da. Siz ko'p sizdan suhbatlashardim, yana bir boshqa rahbarlar bilan yoki nogironligi bo'lgan shaxslar bilan. Lekin juda ham tez o'zgarishda bo'ldi agar e'tibor bergan bo'lsangiz. Hattoki oddiy so'zi o'zida nogironlar deylardi. Yo'q, nogiron emas ular. Nogironligi bo'lgan yoki imkoniyati cheklangan degan so'zdagi almashtirish bu shu qonunchilik palatasidan boshlandi-da. Sekin-sekin shu qonunlarga o'zgarishlar kiritildi, to'ldirildi, bo'shliqlar to'ldi, e'tibor kuchaytirildi. Mana hozir ijtimoiy himoyani o'zi aynan faqat nogiron emas, bu yerda imkoniyati cheklangan bo'lgan qaysi ma'noda boquvchisini yo'qotib qo'ygan bo'lishi mumkin, og'ir sharoitga tushib qolgan bo'lishi mumkin. Hammasi birlashib ketdi. Hammasiga birdaniga bo'lish qiyin, to'g'ri endi. Hammasini 100% bugun chiqqan qonunni 100%ga to'ldirib olgan bo'lsa, har bitta qonunni 100% to'ldirishga to'g'ri kelib qolardi. Lekin e'tibor oldingiga nisbatan ancha-muncha kuchaygan. Mana tezgina shu mahallaga 7 yil sifatida kiritilgan ijtimoiy xodimlar, mana bizlar shu deputat sifatida ko'p oilalarga qiynalib qolgan, nogironligi bo'lgan shaxslarni birinchi navbatga qo'yib, hokim yordamchisi, mahalla raisi, xotin-qizlar faollari olib kelishardi. Qiynalib qolgan, moddiy yordam kerak bo'ladimi, o'qitib berish kerakmi, kasb yo'naltirib berish kerakmi, shu vaqtgacha qilib kelardi kimdir bu ishni. Mana mashu bu yildagi yangilik, alohida ijtimoiy xodim biriktirildi. Ikkita mahallaga nari borganda, lekin har bitta oilaga kirib chiqishyapti. Kim yangi tayinlandi, Shargustdan o'tib keldi, suhbatdan o'tib keldi, ishga kirdimi, birinchi navbatda mahalla raisi bilan xotin-qizlar faoli bilan menga ko'rsating, mana shularning oilasini o'rganing, shularning muammosini yechishga harakat qiling deb. E'tibor har holda yildan yilga ortib boryapti. Haqiqatan ham yurtimizda har bir sohaga, har bir jihatga e'tibor qaratilyapti va bu bosqichma bosqich amalga oshirilyapti. To'lagan aka, marhamat, sizning ham fikringiz biz uchun muhim. Mavzuga doir fikringiz, nafaqa pullari masalasida ham anchagina o'zgarishlar bo'lyapti. Hammalarni kirgan Qurban hayitini tabriklayman. Doimo sihat-salomatlik bo'lsin, yurtimiz tinch, osmon musaffo bo'lsin. Endi bu ijtimoiy bo'lim shunaqangi bir o'z vaqtida bir ochildiki, mana prezidentimiz avvalambor 3 yil, keyin 5 yil, mana 7 yil bo'ldi. Men bir narsa aytib, ijtimoiy mana yuqorida mutaxassis aytishyapti, ijtimoiy bo'lim degan narsa bu ko'p narsani ichiga oladi. Juda ham ko'p. Bu hamma xalqni shu turish turmushidan tortib, uni sog'liq salomatligidan tortib, shu yosh boladan tortib, yangi tug'ilgan boladan tortib, o'sha nuroniy, o'sha katta yoshli odam hamma ijtimoiy bo'limga kiradi. Mana yaqinda bir bizani bir Yangi hayot tumanida shunaqangi bir 1 iyunda shunaqa bir katta endi to'y desak ham bo'ladi. Buni juda ham katta bayram bo'ldi. Hurmatli prezidentimiz tomonidan 20 ta bolaga shu detdomdagi bolalarga uy ajratildi. Shunda mana nuroniylar, Toshkent shahar nuroniylarining boshlig'i Kalon Rustam aka, Toshkent shahar hokimi Shavgajon o'zlari, keyin hamda yana shu Yangi hayot tumani hokimi va shu nuroniylar jamg'asi raisi va nuroniylar ham xalq bilan birgalikda shu Rustam aka Kalonov bilan Toshkent shahar hokimi kalitni topshirdi. Endi shu yerda 20 ta bolani biz ham shu yerda men o'zim ishtirok etdim, ko'zga qarab turibman. Mani ularga qarab xursandchi ko'zimga yoshim chiqib ketdi. Bu hech qaysi dunyoda yo'q bu. Faqat bizning O'zbekistonda. Qarang, buni butun tug'ilgandan tortib shu dedomda tarbiyalab, ularni voyaga yetkazib, ijtimoiy tomondan himoyalanib, ularni boqib, katta qilib, balog'atga yetkazib, yana ularga vatan ichida kichkina vatan berildi. Bu
juda ham katta bir ish bu. Bu dunyo bo'yicha yo'q bu. Haligi qizlar, bolalar kalitni olyapti, shu kalitni taqdim etishdi, kalitni olib ko'ziga surib yig'lab, haligi kalit qabul qilyapti. Mana shundan keyin hammasini shu yerda nuroniylar duo qildi. O'sha bolalarni mana prezidentimiz duo qildi, ishqi umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu bolalarni o'zini bolasiday shu bolaga e'tibor bo'yapti. Bu hech qaysi davlatda yo'q. Mana ko'p joyda bo'lganmi, hech qayerda yo'q bu. Yana undan keyin uni o'sha hamma narsa badastir qilingan uyga olib kirib, yana o'ziga ochib qaraydilar. Yana shu yerda yana nuron yana duo qilishdi. Ana bu ham bir ijtimoiy mana shu tizimi bizada mukammal ishlashni boshlagani. Hali bundan ham zo'r bo'ladi. Bu endi boshlanayotgan tizim bu. Mana 3li dedik, 5li, 7 hali 10liga boradi xudo xolasi mahallada. Bu birinchidan mahallani o'sha davlatimiz ishongan, hukumatimiz ishongan, rahbarimiz ishongan, yurtboshi ishongan shu mahalla tizimini bir rivojlantirish, rivojlanishni boshi bu. Hali shunaqangi mahalla mukammal ishlaydiki, xudo xolasa mana kambag'allar ham qolmaydi. Masalan, bizani mahallada mana 3 yil ishlagan bo'lsa, mahallada hoji men aytamanki, mana senimizdan o'tiribdi, bizada unaqa muhtoj odam o'zi qolmadi. Ishsiz yoshlar o'zi hech qolmadi bizada. Mana boshi mana 2022 yildan boshlangandan boshlab kelishni boshladi. Hammasi mana shu odamni mana sport bilan shug'ullanyapti, mana bu yosh bolalar misol uchun ish bilan ta'minlanyapti. Hammasi mana shu narsalar mukammal bo'yapti-da. E noroniylar bo'lib hali bitta anaqaga 10 ta bolaga bitta noroniy deydi. Maktablarga chiqmay, o'zi bog'chalarga boryapti bizlar. Nega tarbiyani bog'chadan boshlash kerak? Bu ham ijtimoiy ta'min, ularga ham yana bitta yordam. Men demoqchimanki, shu ijtimoiy bo'limda ishlayotgan odamlarga Xudo kuch-quvvat bersin. Faqat bu yerda men o'zim ham niyatimga bu yerda halol bo'lish kerak. Masha prezidentimizga, xalqimizga sodiq bo'lib ishlash kerak. Ana o'shandagina tizim ketadi. Uni u yoqqa bu yoqqa bursa bo'lmaydi. Har bitta odam majbur bo'lgan odam chiqadi mahallaga. Majbur bo'lgan ijtimoiy muhtojmi? Nimaga prezident hammasiga o'ziga bo'lay-bo'lay vakil qo'yyaptilarki, shu mahallani raisi ulgurmagan, boshqa xodim urmagan, shular o'zini sohasini o'zi tushunsin shular. Ana o'sha yerdagi o'sha mahallani tubida yotgan odamlarni tepaga chiqasiz, mana akamiz boya to'g'ri gapirdilarki, o'shalar uyaladi. Yo'q, o'shani olib chiqish kerak mahallaga. Mana bir qa kelinlar bor, qo'ldan ko'p hunari keladi. Ishlashga uyaladi. Yo'q, o'shalarni olib chiqdik, hokim yordam olib chiqdi, o'shani ish bilan ta'minlab, uyda kim tikyapti, bolalar narsasini tikyapti, qo'rchilar narsalarni ishlayapti, hatto konfet o'rayapti. U ham bir masalan bir moddiy anaqaga xonadonga masalan yordam deb ham. Ana bu ijtimoiy bo'lim ham shunaqa. To'laga aka keling, o'sha sizni fikrlaringizni Dildora opa ham davom ettirsalar, aynan Yangi hayot tumanida mavzuga doir qilinayotgan ishlar haqida gapirib bersalar. Yangi hayot tumani Zarbdor Do'stlik mahallasida ikkita mahallada ijtimoiy xodim bu faoliyat olib boryapman. Mana 3-4 oydan beri bu faoliyatni amalga oshirish mobaynida aynan mahalladagi nogironligi bor fuqarolar bilan boquvchisini yo'qotganlar, chin yetimlar, bu bizdagi 12 ta toifa bo'yicha aynan ijtimoiy xodimlar ish olib boradi. Hozir to'g'ri ukamiz aytgan masala bo'yicha haqiqatdan faqatgina bitta narsani biz yaxshi anglab yetishimiz kerakki, ijtimoiy xodim o'tiribdi mahallada va bu narsalarni o'rganayotgan paytida har bir muammoni birgalikda o'rganib, uni hamkor tashkilotlarga yo'naltirish bizni boramiz. Bizni olib boradigan vazifamiz. Lekin hozir bu unchalik darajadagi hal bo'lmaydigan masala emas. Siz bor ijtimoiy xodimga murojaat qiling. Ular o'zlarining inson markazi direktoriga murojaat qilsa, ular o'zlari hamkor tashkilotlar bilan bu narsani hal qilib sizga aynan joy topib berish masalasini hal qilib beradi. Aynan nogironligi bor fuqarolarni har bir mahallada o'rganish jarayonida ularga ish bilan ta'minlash borasida. Mana hozir ish yo'q-ku degan gap bu noto'g'ri. Haqiqatan hozir biz ishlayapmizki, Argus da bo'sh ish o'rinlarini har bir nogiron uyiga borib ko'rsatib, haqiqatan senga to'g'ri keladimi yo'qmi, ishlaysizmi yo'qmi, mana hattoki ularning oylik shuncha oylikda ishlaysiz yoki uyda o'tirib ishlash imkoniyatiga ham mana bular aytib o'tgandek hozir konfetura edimi, tikuvchilikni qaysidir sohasida ishlaydimi, bu narsalar hammasi hozirda nogironlar nogironligi bor fuqarolarga, ya'ni ular jamiyatda o'z o'rnini topish uchun biz ham o'z o'rnimizda xizmatimizni qilib kelyapmiz. Rahmat aytamiz. Huquqiy ko'makka muhtojlar ko'p va ularni to'g'ri yo'lga yo'naltirishda huquqiy yordam berishga shay soha vakilasi Maftunaxon ham bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etmoqdalar. Aytingchi, bugungi kunda fuqaroligi bo'lgan ijtimoiy himoyaga muhtojlar, nogironligi bo'lgan shaxslarning hammasi ham ko'mak
so'rab kelaverishmaydi, to'g'rimi? Va ko'pincha ularning qaysi huquqlari va manfaatlari himoyaga muhtoj hisoblanadi? Avvalambor assalomu alaykum. Ko'pincha ularning mehnat borasidagi huquqlari aksariyat hollarda davlat tashkilotlar nogironligi bor shaxslarni ishga olishni xohlashmaydi. Shu borada ularga agar nogironligi bor shaxslarni ishga olishsa, ularda soliq imtiyozlari mavjud. Ya'ni bu 3% bitta tashkilot 3% nogironligi bor shaxslar ishlasa va undan nogironligi bor shaxslarni soni oshib borgani sari bu foiz 1%dan kamayib boradi. Bular bu tashkilotlar xodimlarni olish kerak navbatda, chunki soliq imtiyoziga ega bo'lishadi. Yana nogironligi bor shaxslar o'zi daromad solig'idan 3 barobargacha ozod etilgan. Yana nogironligi bor shaxslar uchun mehnat qonunchiligida ham alohida imtiyozlar ajratilgan bo'lib, ular har yili o'zlarining soliqlarini tekshirtirishlari mumkin va bu majburiy bo'lib, bu ish beruvchi tomonidan qoplanadi. Yana ularga yaratilgan imtiyozlardan bittasi bu 36 soatdan oshmaydigan ish haftasini belgilanganligi. Ular kam ishlashi mumkin boshqa xodimlarga nisbatan, lekin stavka bo'yicha bir xil boshqa xodimlar bilan oylik maosh olishadi. Oylik maoshi saqlangan holatda. Saqlangan holda ular kamroq ishlashadi. Tushunarli. Ayni daqiqalarda biz yana biroz tanaffus qilib olamiz azizlar. Bizda reklama, keyin davom ettiramiz. Marhamat. Azizlar, siz nima deysiz? Talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi. Bizning bugungi mavzuyimiz muammolarni hal etishning yagona tizimi deya nom olgan. Xuddi shunday, Mahmud aka, marhamat, so'z navbatini sizga beramiz. Aynan sizning tumaningizda ijtimoiy himoyaga muhtojlar, imkoniyati cheklanganlarga qanday yordamlar ko'rsatilmoqda? Yaxshi mavzu. Assalomu alaykum hammangizga. Yaxshi mavzu. Bizani Toshkent viloyati nogironlar jamiyatida 68802 nogironlarimiz bor. Shulardan 22 tuman shaharlarimiz bor. Endi men hozir hurmatli muhtaram prezidentimiz, davlat rahbarlariga, mana Oybek akam gapirib o'tdilar, hammalariga rahmat, mindan-ming. Nima deydi, to'g'ri yo'nalishda ketilyapti. Bu nogironligi bo'lgan shaxsga status, ya'ni sog'lom odam bilan va baravar talab istaklarini bajarish berilgan hozir. Shu yo'sinda hozir ketyapti. Bu ukamizga hozir chiqqanligi men gaplashib olaman, yordam qilamiz, xudo xolisa ishlarini ijobiy. Endi hozir bir xil nogiron aniqa fuqarolarimiz ham bor, ular ham nima deydi? Baribir harakatda gap ko'pdi, harakat qilsa barakat bo'ladi. Ya'ni olma pishiq og'zimga tushdi, o'tirsa u ham bo'lmaydi. Ya'ni inson doimo harakatda bo'lishi kerak, ya'ni izlanishda bo'lishi kerak. Nima deydi? O'zining haq-huquqini joylardan so'rab olishini bilish kerak. Men shunaqa deb o'ylayman. Shu bizda ishlarimiz yaxshi ketyapti, hammasi faratga. Rahmat. Rahmat, yordamingiz uchun ham oldindan rahmat deb aytib qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum azizlar. Men endi Dilnozaxon shuncha muammolarni eshitdim. Mana ukamizni muammolarini hammasiga mana yordam beruvchilar juda ko'p mutaxassislar o'tirishibdi. Men aynan nogironlikni asosiy tamoyilida to'g'risida gapirmoqchiman. Nima uchun? Chunki bu juda ham meni kutib turgan muammoim edi, kutib turgan bu mavzu edi. Qarangki, tug'ruqdan muammosi, o'sha nogiron bo'lishi. Nahotki mana shaharimizda 563 bog'cha bor nogironlarning bolalari. Mana Zamiraxon o'sha yerda har yili homiylik qiladilar. Har yili biz o'sha yerda uchrashamiz. U bolachalarni ko'rsaylik, yuragingiz ezilib ketib, juda ham uzoq vaqtda o'zingizga kelishingiz qiyin bo'ladi. Nima? Savol tug'ilyapti. Nima uchun bunaqa farzandlar dunyoga keladi? Men fiziolog, sog'lom turmush tarzini targ'ibotchi sifatida insonlarni jalb etmoqchimanki, hammasiga kattalar aybdordir deb. Ona ota, bu jonlar va aynan qaynanalar. Nima uchun? Chunki o'sha sog'lom bola tug'ilishi uchun biza o'zimizga zamin berishimiz kerak. Demak, hozirgi kunda ekologiya yaxshi emas. Yemoq, ichmoqlari tabiiy emas.
undan tashqari stress holatlar va hokazo va hokazo holatlar o'shanga noyil. Shuning uchun men o'ylaymanki, aziz onajonlar, qaynonajonlar, barcha-barchangiz farzandlaringizni oldin o'sha tug'ilishdan oldin ahamiyat bering. Screening centrlar bor. Ana o'sha yerga murojaat qilib, shuning uchun adib opa, afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetib, bizdan so'ngina bir jonli efir bizni kutyapti azizlar. Sizlar bilan yana efir orqali ko'rishguncha salomat bo'ling deb qolamiz. Hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar.